Muhtarov Abdursaid Abdusattor o'g'li 2001-yilda Andijon viloyatining Andijon tumanida tug'ilgan. Muhtarov Abdursaid 2020-yil 7-mart kuni Turkiya davlatining Istanbul shahriga mavsumiy ishlash maqsadida borib, u yerda xalqaro terroristik tashkiloti rahnamolarining ta'siriga tushgan va yashirin jamoatlarda ishtirok etgan. Muhtarov Abdursaid bu joydan Suriyaning Idlib shahridagi İmam Buxoriy katibasi xalqaro terroristik tashkiloti tarkibiga borib qo'shilib, jangovar tayyorgarlikdan o'tgan va hozirda jangovar harakatlarda ishtirok etib kelmoqda. Huquq tartibot idoralari tomonidan olib borilgan surishtiruv, tezkor qidiruv tadbirlari natijasida Muhtarov Abdursaidga nisbatan 2022-yilda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 244 prim 1 moddasi 3 qismi hamda 244 prim 2 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qidiruv e'lon qilingan. Hurmatli fuqarolar, chet davlatlarda turib, o'zining radikal, diniy, ekstremistik va islom diniga yot bo'lgan g'oyalarni targ'ib qilib kelayotgan kimsalardan ogoh bo'laylik.